Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun biz shu qandoq qilgan vaqtida badanninki kasaldan qo'g'dash kuchini, ya'ni immunit kuchini yuqori ko'tara olamiz yoki kuchaytira olamiz degan temada qisqacha bir leksiya so'zlab o'tmoqchi. O'tgan qitimqi leksiyada shu badanning kasaldan qo'g'dash sistemasi to'g'risida ozroq tushuncha berib o'tgan. Agar uni ko'rmagan qarindoshlar ko'rib baqsanglar bo'ladi. Bu leksiyada asosliqi men qandoq qilgan vaqtida shu badanning immunit kuchini yuqori ko'targili yoki kuchaytgili bo'ladi va shu orqali kasallikning oldini olg'ili bo'ladi degan nuqtada qisqacha tushuncha berib o'tmoqchi. Badanning kasaldan qo'g'dash kuchi, ya'ni badanning immuniti yalğız bizning kasallikdan mudofaa ko'rishimizda alohida muhim rol o'ynab qolmasdan, balki bizning kasallikdan saqlayishimizda, hatto shifoliq dorilarning badanimizda yaxshi unum berishidimi alohida muhim rol o'ynaydi. Yani mundaqcha aytgan vaqtida bu badanninki kasallikka qarshi turish kuchi yoki immunit kuchi yalğız bizningki badanimizning kasallikdan mudofaa ko'rishida alohida rol o'ynab qolmasdan, balki biz kasal bo'lgandan keyin asliga kelishimizda alohida muhim rol o'ynaydi. Hatto shu dorilarning unumimi badanning shu immunit kuchi orqali o'zining shifosini ko'rsatadi. Biz odatda nurg'un kasalliklarga giribdor bo'lganimizda alohida bir taraf qilmasaqmi, ya'ni alohida dori yeb davolanmasaqmi, bir mezgildan keyin o'zimiz saqayib ketalaymiz. Bu asosliqi shu badanning kasallikni qo'g'dash kuchi, ya'ni immunit kuchi niki xizmati sababidan bo'ladi. Albatta biz bu kasal bo'lib qolgan vaqtida o'zimizning saqayib ketishimizga saqlab o'ltirmay dorilarni ishlatamiz. Amaliyotda bu kasalning saqayishida zodi dorining unumidan bo'ldimi yoki shu badanning immunit kuchininki shu kasalni saqaytish rolidan bo'ldimi? Ba'zida uni farq etish uncha oson emas, lekin ko'p sondagi ahvol ostida bu bizniki badanning immunit kuchimiz, shu immunitimiz bizniki salomat yashashimizda alohida cho'ng rol o'ynaydi. Buning roli dorilarniki va boshqa davolashning roli bilan silishtirish mumkin emas. Men oldingi leksiyarimdami bu vaqtda ozroq to'xtalib o'tdim. Bu leksiyada asosliqi shu bizning immunit kuchimizga zaxm qiladigan omillar qaysilar, qandoq qilgan vaqtida biz badanimizningki shu immunit kuchini yuqori ko'tarib kasalliklardan mudofaa ko'ra olamiz yoki bo'lmasa kasal bo'lib qolgan vaqtida tiz asli kelalaymiz degan nuqtada ozroq tushuncha bermoqchi. Hammamizga ayon bo'lgandek hozir shu dunyo miqyosida keng tarqalayotgan shu COVID-19 kasaliga nisbatanmi mutlaq ko'p kishilarniki ya'ni o'ziningki badanning immunit kuchiga tayinib asli kelalaydiganligi, alohida davolash ilib bormasimi bo'ladiganligi to'g'risida men burunqi leksiyarimda qayta so'zlab o'tgan. Shunglashqa mayli bu hozir tarqayotgan COVID-19 kasali bo'lsin yoki bo'lmasa boshqa turdagi har xil zukam yoki yuqumliq zukamlar bo'lsin va yoki boshqa virus keltirib chiqargan kasalliklar bo'lsin, bularningki mutlaq ko'p qismi shu badanimizning immunit kuchiga tayinib yaxshi bo'lib ketadigan kasallar, ya'ni alohida davolash ilib berishninki hojat yo'q yoki bo'lmasa hatto alohida unumlik davolashmi yo'q. Mundaqcha aytgan vaqtida doktorxonalarda bu xil kasalliklarga nisbatan ilib berilgan davolash asosliqi shu universal davolash, ya'ni qo'llash xarakterlik universal davolash bo'lib, shu kasalga nisbatan mundaq shu kasalga nisbatan mundaq unumlik
davalash yo'q. Faqatla universal xarakterlik, ya'ni shu qo'llash xarakterlik davolashlar orqali badanninki immunitet kuchiga tayinib salomatlikning asliga kelishga kafolat qiladi. Badanning immunitet kuchiga, ya'ni kasalga taqobil turish kuchiga qandaq omillar ziyon yetkazadi yoki shu qandaq omillar bizning badanimizning kasalga taqobil qilish kuchini oziltiyotidi degan vaqtida men uni tövendagi 9 xil tarafga yakunlab chiqdim. Birinchisi ro'y besim, jiddiylashish, andish qilish. Ikkinchisi aroq, tamaka, neşe ve her xil zərlik çekimlikler. Üçüncüsü bazı dorilar ve her xil zərlik maddeler, kimyalik maddeler, bularning hammasi shu bizninki immunitet kuchimizga ta'sir ko'rsatadi. Bo'libmi ba'zi dorilar ve her xil zərlik maddeler shu badanning immunitet kuchida muhim rol o'ynaydigan har xil hujayralarni ishlab chiqaradigan mush ilikka ta'sir ko'rsatish orqali immunitet kuchini ojizlashtirishi mumkin. To'rtinchisi badanda har xil vitaminlar, bo'libmi vitamin D kam bo'lgan vaqtida badanning immunitet kuchi tövallab ketishi mumkin. Beshinchisi yetarlik uxlamaslik yoki uyqusizlik. Bu yaxshi uxlash bo'lib, sifatli uxlash va yetarli uxlash badanimizning immunitet kuchini asliga keltirish va yuqori ko'tarishda nihoyatda muhim. Agar biz yetarli uxlamagan vaqtimizda yoki uyqusizlik bo'lgan vaqtida badanning kasalga taqobil turish kuchi ojizlab ketib, biz oson kasal bo'lib qolishimiz mumkin. Oltinchisi uzun vaqt sirtqa chiqmaslik, quyoshga qoqlanmaslik, harakat qilmaslik. Ya'ni uyda sirtqa chiqmay jim o'tirish bu shu bizning immunitet kuchimizni tövəltishda balkilik rol o'ynaydi. 7-si mayni ko'p iste'mol qilish va semizlik, badan ig'irligi normaldan oshib ketish. 8-si ozuqliq yetishmaslik va ozuqliq tangpungsizligi. Masalan bizda alayda o'ruq olgan vaqtimizda yoki bo'lmasa bizda shu oqsil qatorliq, oqsil, vitamin qatorliq muhim ozuqliqlar badanimizda kam bo'lgan vaqtida bizning immunitet kuchimizga ta'sir ko'rsatadi. 9-si immunitet sistemasidagi muhim a'zolarning zaxmlanishi. Bu yerda zaxmlanish degan vaqtida birisi shu tabiiy ofatlar orqali zaxmlanish, andan keyin har xil kimyalik moddalar orqali zaxmlanish, andan keyin yoki bo'lmasa operatsiya qilgan vaqtida operatsiya qilib ularni ilib o'tish. Men oldingi versiyarimda shu badanning immunitet kuchida muhim rol o'ynaydigan organ va a'zolarni tanishtirib o'tgan. Agar shu organ va a'zolar har xil zaxmlarga uchragan vaqtida yoki operatsiya qilib ilib o'tilgan vaqtida badanning immunitet kuchi ta'siriga uchrashi mumkin. Undaqda qandaq qilgan vaqtida badanning immunitet kuchini, ya'ni kasalga taqobil turish uchun kuchaytirib bo'ldi degan vaqtida men shu Harvard University'niki shu mutaxassislarniki bu jihatdagi takliflarini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Ularning taklifida oldi bilan shu tamaki chekmaslikni tavsiya qilgan. Andan keyin shu yalimish va ko'ktatlar shu tarkibida vitamin mo'l bo'lgan shu sog'lom ozuqlarni ko'p iste'mol qilish, andan keyin shu izchil badan chiniqtirish, andan keyin shu badan ig'irligini yaxshi kontrol qilish. Agar aroq ichadigan bo'lsa, ichadiganlar bo'lsa aroqni oz ichish, ya'ni ko'p aroq ichmaslik, andan keyin yetarli uxlash, shu har xil yuqumli kasalliklardan saqlanish, shu shaxsiy tozaliqqa alohida ahamiyat berish, qo'lni yaxshi yuvib turish, andan keyin shu go'sht yemakliklarni yegan vaqtida shu uni to'liq pishirib yeyish, andan keyin
Mushu jiddiyleşishdan, mushu ro'y besimlardan yiroq turish yoki mushu jiddiylashishni eng to'van darajaga tushirish, anandan keyin mushu vaksinalarni har xil mushu tavsiya qilgan vaksinalarni vaqti-vaqtida urib turish. Bu mushu Harvard universitetiniki mutaxassislarniki mushu qandaq qilgan vaqtida badanning immunit kuchini kuchaytkili bo'ladi deganga berilgan takliflar ekan. Men onundan boshqa mutaxassislarnikimi takliflarini birlashtirib tuvanda mushu qandaq qilgan vaqtida badanning immunit kuchini yuqori ko'targili bo'ldi degan vaqtida bir xulosa oldi tuvandagi bir nechta tarafdan to'xtalib o'tmoqchi. Birinchisi badan chiniqtirishni izchil davom qilish, badan eg'irligini yaxshi kontrol qilish. Ikkinchisi sog'lom yemekliklarni iste'mol qilish va ozuqliq tamponligiga alohida ahamiyat berish. Uchinchisi badan ehtiyojli bo'lgan vitaminlar mo'l yalimish va ko'k tatlarni iste'mol qilib turish. To'rtinchisi tamaki chekmaslik, aroq ichmaslik. Beshinchisi muvofiq oftobga qoqlanish va yetarlik suv ichish. Ya'ni badanda suv kam bo'lgan vaqtidami bu badanniki immunit kuchiga ta'sir ko'rsatadi. Shunglashqa muvofiq oftobga qoqlanish. Oftob qoqlanganda ter ko'p chiqishi mumkin. Bu xil ahvol ostida biz cho'qim yetarlik suv ichishimizga to'g'ri keldi. Oltinchisi yetarlik uxlash bo'libmi uyqu sifatiga alohida kafolat qilish. Yettinchisi jiddiylashmaslik, tashvishlanmaslik, ruhiy sog'lomlikqa kafolat qilish. Sakkizinchisi shaxsiy tozaliqqa ahamiyat berish. To'qqizinchisi zarur bo'lgan vaksinalarni vaqtida emlab turish. Mana bu mushu qandaq qilgan vaqtida badanning immunit kuchini kuchaytkili bo'ladi deganga berilgan tavsiyalar. Bu orqali biz badanimizningki kasalga taqobil turish kuchi, ya'ni immunit kuchimizni yuqori ko'tara olamiz. Ba'zilar mushu badanning immunit kuchini yuqori ko'tarishda yemak ichmak nihoyatda muhim deb qarashidi. Ham o'xshamagan kishilarniki tavsiyalari qarasak, o'xshamagan yemakliklarni bizning badanimizniki immunit kuchini kuchaytirishda alohida ahamiyati bor deb tanishtirilgan. Men mushu ko'plagan uchurlarni bu vaqtdagi uchurlarni maqolalarni o'qigandan keyin mushu badanning immunit kuchiga belgilik foydali bo'lgan yemakliklarni tuvandagidek xulosalab chiqdim. Birinchisi samsoq, ikkinchisi zanjivil, uchinchisi sabza qatorliq har xil ko'ktatlar, ya'ni tarkibida vitamin mo'l bo'lgan ko'ktatlar. Ondan keyin to'rtinchisi anor qatorliq har xil yelimishlar. Beshinchisi yong'oq qatorliq har xil mig'izlar. Yong'oq qatorliq har xil mig'izlar, bularni albatta qancha ko'p yesa shuncha yaxshi deganlik emas, lekin har kuni oz miqdordan izchil iste'mol qilishning o'zi bizningki badanningki immunit kuchini yaxshilashda alohida rol o'ynaydi deb qarashga bo'ldi. 6-si yeshil choy. 7-si har xil süt mahsulotlari. Süt mahsulotlarining tarkibida vitamin D alohida mo'l bo'lg'achqa, andan keyin mushu sifatlik oqsil moddasi bo'lg'achqa, bular bizningki badanimizni nihoyat yaxshi ozuqlik bilan ta'minlaganlik uchun badanning immunit kuchini kuchaytirishda alohida roli bor deb qaralmoqda. 8-si dengiz mahsulotlari. Bumi ba'zi kishilar bumi odam badanining immunit kuchini kuchaytirishda alohida roli bor deb qaraydi. Bugungi bu qandaq qilgan vaqtida badanning immunit kuchini yuqori ko'targili bo'ldi degan leksiyani mishada oxirlashtirmoqchi. Hammanglarning diqqat berganinglarga ko'p rahmat. Alloh hammamizni salomat qilsin. Xayr xo'sh. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Kelaqtim ko'rishaylik.